Xo'p, yana bitta mashina qabul qildi, Nexia 2. Kuchda ham глушитель o'rtachasi yegan, orqasi yegan. Endi imkon qarab ish qilamiz hammamiz ham. Iloji bo'yicha toza narsa qo'yishga harakat qilamiz. Biz sohamiz глушитель. Mana yana bitta mana shunaqa firmadan qo'yamiz. Hatto ko'p qo'yamiz, yaxshi firma. Biz mana shundan qo'yamiz, ish berishi ham, ovozi ham zo'r. O'ttasiga mana ham bo'laveradi. Ish ham beradi, imkoni qarab. Nexia 2 ni orqa chasti. Mana bu ham tanlagan глушитель ekan. Mana o'ttasi ham pishgan. Mana tayyor bo'ldi. Bordan bor qilinibdi. Nega deb yozmaymiz. Chiroylilab turbasini ham bo'sh qo'ydim. Video ko'rgan bo'lsa, ana chiroyli ko'tarib. O'zi ham. O'zi o'ttiraga bo'ldi центровка ham. Havo chiqishi zo'r. O'zi ham чёткий bo'ladi.